İçişten aldın bir faydanı zikir kılışımız gerek. İmam Kurtubi tefsirlerde kildirgeller ki meşhur sahabi Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh bana şu iki sureni uzlarını Kur'an'a yazmagan. Abdullah ibn Mesud meşhur sahabi ana şu sahabi Falak suresi ve Nas suresini uzunu Kur'an'a yazmagan. Yani bunlar Kur'an'dan emas degan. Şimdi bazı ulamalar şunda büyük sahabi qanaq qilib bu iki surani Kur'an'dan emas deydi deb Abdullah Mas'udning gaplarini har xil tomonlarga yaxshi bir ma'nolarga olishga harakat qilishgan. Shu jumladan bazı ulamalar aytganki Ibn Mas'ud bu iki surani go'yoki duo deb o'ylaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'p duolarida auzu ishlatib duo qiladilar. وَاِذُكُمَا بِكَلِمَاتِ اللّٰهِ تَامَّ حَسَنْ حُسَيْنِ dua kılardılar şuna kadar. İbn Mesud uylegenler ki o şu dualardan bir dua bu sekere bu sura hem de geller. İki suranı. Şunun için Kur'an'a yazma geller. Lekin bu gap rad kılınken. Sebep Resulullah namazda okurdular bunu. Fatiha'dan ki zem sura kılardılar. Vitr namazda okurdular bu suralarda. Qanday qilib Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shuni bilmaydi bu Qur'ondanligini. Shuning uchun bu gap rad qilingan. Boshqa ulamolar aytadiki, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu ikki surani Qur'oniga qo'shmaganligining sababi mashhur bo'lganligidan shart emas bo'ladi Qur'onga yozib yotish. Hamma biladi buni. Qur'on ekanligini deb yozmagan deydilar. Bu davo ham rad qilingan. Chunki bunda mashhur suralar bor Qur'onga yozilgan. Masalan, Ixlos surasi yoki Fotiha surasi. Bundan da mashhur suralar. Mashhur ekan deb Qur'ondan tashlab qo'yilishi mumkin emas. Bu gap ham rad qilingan. Oxir-oqibat Imom Qurtubi nega Ibn Mas'ud yozmagan degan savolga gapni olib qochmasdan rost gap shuki, Ibn Mas'ud bu suralarni Qur'ondan emas deb o'ylagan degan. Tamom. Yani bilmagan. Şu iki sure Kur'an'dan ekanligini bilmagan. Biz İbn Mas'ud radıyallahu anhu'nun bu işlerini keltirishdan maqsadimiz mücerred ma'lumot berib qo'yish emas. Bunda katta bir foyda bor tagida. Bugungi zamonamizda voqelikni tushuntiradigan foyda bor. Shuning uchun keltiryapmiz. Yoki zamonamizdagi adolatsizlikni haddan oshishni, hasadni, kibrni tushuntiradigan ma'no bor. Bu sura aslida hasaddan panoh tilashni o'rgatadigan sura. Shuning uchun bu mavzuga to'xtalyapmiz. Nega Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu ikki surani Qur'onga yozmadi? Sabab bilmagan. Aslida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu kim? Qanaqa sahobiy? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ukishida haqida aytadiki, من أراد أن يقرأ القرآن غضا كما نزلت فليقرأ على قراءة ابن أم عبد يعني ابن مسعود رسول الله حديثة تدلر كم قرآن تازة صف حالتة تشكن ديك أخو محسوبوسة ابن مسعود أخيان دي أخسن دي يلر كم قرآن تازة صف أخو محسوبوسة ابن مسعود أخيان دي أخسن إن ده أجر بو حديثة طول غيشة عمل قلامز ديسك بزم Falaq nos suralarini Qur'ondan demasligimizga to'g'ri keladi, lekin unday emas. Qurtubi rahimahulloh aytadilarki, jumhur sahobalar, ya'ni ijmo sahobalarning hammasi bu surani Qur'onga qo'shgan. Ibn Mas'uddan boshqa hamma sahobiy bu ikki surani Qur'onga qo'shgan. Faqat Ibn Mas'udgina bunga xilof qilgan, u kishini xilof olinmaydi dedi. Ibn Mas'ud bo'lsa ham hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga guvohlik bergan bo'lsa ham guvohlik beryapti Rasululloh. Kim Qur'onni nozil bo'lgandek o'qishni xohlasa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qisin deyapti. Lekin shunga qaramasdan baribir Ibn Mas'udni ham hamma gapi olinmasgan. Yoki Imom Muslimda kelgan boshqa hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu haqida bu ham. Xuzul Qur'ona min arba. Fabada bi Abdullah ibn Mas'ud. Qur'onni 4 kishidan o'rganinglar deganlar. Birinchisi Abdullah ibn Mas'ud degan. Xos Qur'on haqidagi tazkiyani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Mas'udga berganlar mana. Kim Qur'on o'qimoqchi bo'lsa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qisin. Yana takror aytamiz, bu baribir
İbn Mesud radıyallahu anhu'dan kelgan sözlerde hammasini olaverish kerak degan ekan emasmi? Hatto İbn Mesud Qur'onni shundan olinglar deb guvohlik berilgan bo'lsa ham xato qilar ekan. Hech qaysi sahobiy qilmagan ishni İbn Mesud radıyallahu anhu qildilarda bu suralarni mushafga yozmadilar. Bu bilan biz İbn Mesudga ta'na qilmoqchi emasmiz. Zamonamizda voqeligi yoki insofsizlikni tushuntiryapmiz. Odamlar hozir o'zlarining domlasiga yoki o'zlarini ustozi yoki o'zlarini amiri boshlig'i yoki o'zlarini mazhab boshisi yoki o'zining yurtidagi insonlar nima desa xul quruq ergashyapti. Go'yoki Rasululloh ularga guvohlik bergandek, ana shu seni ustozing faqat haq yo'lda, seni mazhab boshing faqat haq yo'lda yoki seni millating faqat haq yo'lda deb guvohlik berganda, aslida yo'q unaqa gap. Aslida guvohlik bergan taqdirda ham mana olinmasgan hamma narsa baribir. Ibn Mas'udga guvohlik berdi Rasululloh. Shu kishidan ham baribir hamma narsa olinmasgan mana. Qolgan sahobalarni ijtihodiga, qolgan sahobalarni ilmiga taqqoslab ko'riladi. Mana bu ta'assub deyiladi. Odamlardagi mutaassiflikni tushuntirilyaptiki bu yerda Rasululloh hali guvohlik bermasdan turib shuncha insonlar shaxslarga mutaassib holatga kelib qolgan. O'zida albatta ikkinchi taraf ham bor. Ba'zi insonlar bir narsani bilib olgan kishi bo'lsa, hammani o'zini ra'yiga majburlamoqchi bo'ladi. Hammani men aytgandek tushunishni istaydi. Hamma men tushungandek tushunsin deydi. Xuddiki Rasululloh unga guvohlik bergandek, faqat sen haq yo'ldasan, sendan boshqalar adashgan, hamma sen tushungandek tushunsin degandik. Aslida Ibn Mas'udga aytdilar ham shunaqa deb, lekin Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shunda sahobalarda hamming adashgansan, nega? Chunki Rasululloh mendan o'rgan. Nimaga men turib Qur'onni boshqadan o'rganyapsizlar deb Ibn Mas'ud boshqalarga inkor qilmagan. Yana o'z navbatida boshqa sahobalar ham Ibn Mas'udga sen shuncha insonga xilof chiqding, endi adashgansan demagan. Lekin sen zalolatdasan demagan. Yoki endi odamlarni Ibn Mas'uddan o'rganmanglar Qur'onni, chunki bu xato qildi. Ikkita surani Qur'ondan olib tashladi. Hech kim bunaqa deb qaytarmagan. Hozirgi insonlarda agar oddiy bu suralarni Qur'ondan olib tashlaslik emas, oddiy bir fiqhiy masalalarda ulamolar o'rtasida aslida ixtilof bo'lgan masalalarda bir kishi bir gapni gapirib chiqsa, shuni gapini olinmasin, eshitmasin degan gap so'zlar ko'payapti. Holbuki bu fiqhiy masala, insonlar o'rtasida qadimdan azaldan ixtilof bo'lib kelgan masala. Sahobalar Ibn Mas'ud shunday katta xato qilgan bo'lsa ham, odamlar ichida endi eshitilmasin demagan. Ulamolarda, sahobalarda bir-biriga ana shunaqangi hasad bo'lmagan. Bir-biriga insof bo'lgan. Bizi zamonamizdagi hasad, insofsizlik odamlarni mana shu holatga olib kelib qo'ygan. Oddiy fiqhiy masalada bir so'zni boshqa kishi qabul qila olmaydi. Yoki u shunaqa tushunibdi, men shunaqa tushunaman deya olmaydi. Hamma uni aytgandek bo'lish kerak yoki hamma u o'ylagandek fikrlash kerak. Mana bu adolatsizlik. Bu holatni ko'rgandan keyin inson haqiqatda mana bu suraning mohiyatini tushunib yetadi. Bekorga Alloh taolo bu surada وَمِنْ شَرِ حَسِدٍ اِذَا حَسَدْ demagan. Hasad qiluvchini hasad qilayotgan paytidagi yomonligidan Allohdan panoh tila degan. Bunga inson chunki dosh berolmaydi. Bu surani avvali ham Nas surasining avvalidagi qul degan kalima bilan boshlangan. Biz o'tgan darsda bu kalimaning foydalarini aytdik. Qul, ya'ni ayting degan so'z. Yana shunga qo'shimcha ba'zi gaplarda aytamiz, nega Alloh subhanahu va taolo aytishga buyurgan? Insonlarimizda hozir bir nuqson borki, Alloh ichimdagini bilib turibdi degan gap bilan kifoyalanadi. Bu ish bilan ish bitmaydi. Inson ichidagini Alloh bilib turishligi bilan masala yechilib qolmaydi. Inson ichidagi narsani tiliga chiqarib Allohdan so'rash kerak. Badrdagi holatni qaraylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ertaga Badr jangi degan kunda kechasi bilan yig'ilib namoz o'qib chiqqanlar. Savol, Alloh taolo
Rasulullohning shu holatini qalbidagi qayg'usini Badrdagi jang bo'lishligida xavotirda bilmasmidi? Yaxshigina bilar edi. Lekin inson Allohdan so'rash kerak. Alloh biladigan gapdan kifoyalanish bu to'g'ri kelmaydi. Payg'ambarlar hattoki yolvorgan mana. Aytish kerak. Man lam yas'alillah yaghzab alayh. Hadisda kelgan. Kim Allohdan so'ramasa Alloh unga g'azab qiladi. Odamlar so'rashni unutib qo'ygan. Ha Alloh bilib turibdi-ku deydi. Alloh bilib turganini so'rash kerak, inson tiliga chiqish kerak. Ana shu uchun bu surani boshida ham, Nas surani boshida ham, Ikhlos surasini boshida ham qul degan kalima keladi. Ayting. Ichidagi ko'milib yotmasin, tiliga chiqish kerak, so'rash kerak Alloh taolodan. Chunki insonni to'g'ri yo'lga boshlaydi mana shu aytishlik. Bir inson Allohni oldida turib, qo'limni ko'tarib duo qilib, "Ey Robbim, men sendan panoh tilayman." yoki "Ey Robbim, menga mana shu ne'matingni bergin" deyishligi uchun birinchi o'rinda Allohga osiy bo'lmasligi kerak. Osiy inson qo'lini cho'zib, "Ey Robbim, meni himoya qilgin" deyishga uyaladi. Demak, qo'lini cho'zib, "Ey Robbim, meni himoya qilgin, panoh bergin" deyolishligingiz uchun birinchi o'rinda ma'siyatdan tiyilasiz. Aytishlikni foydasi mana shunda bo'ladi. Agar inson aytmasa qalbimdagini Alloh bilib turibdi-ku deydi, lekin qo'lini ko'tarib duo qilishga hayo qiladi, natijada ma'siyatda ham davom etaveradi. Shariatdagi zikrlar hammasi shuning uchun aytish bilan ifoda qilinadi. Qalbda tugilib yotish bilan emas. Qul a'udhu ayting deganman. Aytishlikda yana bir foyda bor, inson ojizligini his qiladi. Allohga eng yoqimsiz inson Allohga ana shunaqa o'zini ojizligini itirof etmaydigan inson. Shuning uchun ham shaytonni mal'un degan. Man saraganda. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, "Kalla innal insana la yatgha arra'ahu istaghna." Inson qachon tug'yonga ketadi? Ya'ni qachon inson man siraydi? Qachon kibr qiladi? Qachon haqqi unamaydi? Arra'ahu istaghna. Agar o'zini hamma narsadan endi men behojatman deb o'ylasa. Bu yomon narsa, Alloh taolodan inson behojatman deb o'ylashligi. Tinimsiz so'rashligi kerak. Shuning uchun Alloh taolo bu suralarda boshida hammasida aytishga buyuryapti. Qul. Qul a'udhu bi robbil falaq. Falaqning Robbisi bilan panoh tilayman deng. Falaqni biz aytdikki, tong dedik. Tong yorug'ligi. Savol, nega butun mahluqotlar ichidan Alloh taolo tongni tanlab Tongni Robbisi bilan panoh tilayman deb ayting dedi. Birinchidan butun koinotda bo'layotgan buzg'unchilikni qarasak, tong otib kun botadigan shu sayyora yer ichida bo'layapti. Buni tashqarisi hech qanaqa buzg'unchilik yo'q. Bizdan mana ko'zimizga ko'rinib turgan oyni qarasak, dunyo yaratilgandan beri shunaqa oy. Quyosh ham dunyo yaratilgandan beri shunaqa quyosh. Yulduzlar ham koinot hammasi, malaikalar olami hammasi bir xil nizomda. Qanaqangi buzg'unchilik bo'lsa, shu tong otadigan yoki kun otadigan sayyorani yerda ichida inson sabab bo'lyapti. Yoki shu yerda ichidagi insonning dushmani shayton sabab bo'lyapti. Shuning uchun falaq tongni Robbisi bilan panoh tilayman deng. Tong Yer kurrasidagi hamma ustiga tong otadi. Mana shu kurra zamindagi hamma narsani demak yomonligini tong shohidi bo'ladi. Xususan ma'siyatlar kechqurun qilinadi. Buzunchiliklar barcha yovuz insonlar, yovuz kuchlar, hattoki hayvonotlar olamida ham yovuz mahluqotlar tunda harakatga keladi. Hasharotlar tunda qo'zg'aladi. Ilon chayonlar tunda qo'zg'aladi. Yovvoyi hayvonlar, bo'rilar, turkilar tunda ov qiladi. Qaroqchilar, o'g'rilar hammasi tunda ish qiladi. Shuning uchun ham tong yorug'ligi ularni hammasini fosh qiladi. Qanday bir jinoyat bo'lmasin, tongda fosh bo'ladi. Ertalab turilsa, ana u jinoyat fosh bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo falaq, ya'ni tongni Robbisiligiga panoh tiling deganki, mana bu tongni boshqarib turgan zot bor. Bu yerda bir yana nuqta borki,
tong yorug'ida o'sha yovuz kuchlar hammasi tarqaydi. Bu yovuz kuchlar yuqorida aytilgan hasharotlar bo'lsin, odamlar bo'lsin, yovuz odamlar, o'g'rilar, qaroqchilar. Hattoki tunda uchadigan mana yovuz kuchlar, ko'rshapalaklar, boshqalar hammasi tong yorishdi degandan tarqaydi. Bundan bir ibrat olingki, tong mana shularda zulmatini, zulmini fosh qilib ketkizyapti. Agar tongki, bu bir tong ham mahluq bu. Tun mahluq bo'lganidek, tong ham bir mahluq. Tong agar mana shu yovuz kuchlarda yovuzligini ketkizgan bo'lsa, shu tongni ham yaratgan Robbisi bilan siz panoh tilasangiz, sizga tanbih beryaptiki, tongdan da yaxshiroq sizni himoya qiladi. Inson gohida tunda mana shunaqangi qo'rqinchli tunlar bo'lsa, tong otishini orzu qilib yuboradi. Tong otishligi unga uzoq tuyulib ketadi. Nega? Chunki tongda yengillik keladi. Alloh tongni Robbisiman deyapti. Yengillikni Robbisiman degani. Barcha yovuzliklarni daf qiladigan tongni Robbisi haqiqiy yovuzliklarni daf qiladigan Robb degani. Ana shu uchun ham tongni butun mahluqotlar ichidan tanlab olinyaptiki, tongni Robbisi bilan panoh tilayman deydi. Bi robbil falaq. Min sharri ma xalaq. Jamiki yaratgan narsalarining yomonligidan panoh tilayman deydi. Mana bu oyatda insonlarda ba'zi savollarga javob bor. Insonlar gohida ajablanib savol beradiki, yovuz narsalarni Alloh nega yaratadi? Masalan, shaytonni nega yaratgan? Yoki kofirni nega yaratgan? Musulmonga aziyat beradi. Yoki yovuz hayvonlarni nega yaratgan? Nega shularni yomonligini bilib turib Alloh yaratgan? Mana shu savolga javob bo'layaptiki, min sharri ma xalaq. Alloh uni yaratgan, lekin yomonlik kimdan? Yomonlik min sharri ma xalaq deyapti. Alloh yaratgan narsaning yomonligi, Alloh yomonlikni yaratmagan. Oyatga qaraylik, yomonlikni nimaga izofa qilyapti? Min sharri ma deganda yaratgan narsaga izofa qilyapti, ya'ni nisbat beryapti. Allohga emas. Hadis Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun aytadilar, "Ash-sharru laysa ilayk." Alloh taologa yomonlikni nisbat berilmaydi. Yomonlikni Robbisi deyilmaydi. Balki Alloh yaratgan mahluqotlar ichida yomonlik bor, o'sha yomonlik ana bu insonlar yoki mahluqlarda o'zidan kelib chiqadigan yomonlik. Alloh uni yomon bo'lsin deb yaratmagan. Shaytonni ham Alloh taolo shayton bo'lsin deb yaratmagandi. Kofirni ham Alloh taolo kofir bo'lsin deb yaratmagan. Bularni yomonligi o'z nafsidan kelib chiqqan yomonlik. Min sharri ma xalaq va min sharri ghosiqin idza waqab dedi. Oysha radhiyallohu anha hadisda aytadilarki, bir tunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qo'limdan tutdilar. Qo'limdan tutib osmonda oyni ko'rsatdilar. Ta'awazi billahi min hadha fa inna hadha al-ghasiqu idza waqab. Oysha onamizga ko'rsatdilarda aytdilarki, mana shu oydan panoh tilagin. Qur'ondagi shu Falaq surasidagi ghasiqin idza waqab deganda mana shu nazarda tutilgan. Yani zulmati bilan kirib kelgan tun, ya'ni tun ichidagi oy ham nazarda tutilgan. Lekin oyni to'lin oy vaqti emas. Ghosiqin ida vaqob degani oyni berkingan payti. Chunki oy yorug' bo'lgan paytida insonlar jinoyatlar fosh bo'lib qoladi. Oy yorug'ligi qaytib qorong'u payti boshlanganda 15 kundan keyingi holati. Mana shu holatda yer yuzida qorong'ulik bo'lganligi uchun jinoyatlar ko'payadi. Hatto hayvonotlar olamida ham oyni 15 kuni to'lguncha bo'lgan holat bilan 15 kundan keyingi nur qaytadigan holat o'rtasida farq bor. Shuning uchun ham bu hozir botayotgan oyni yomonligidan panoh tilash. Tunni yomonligidan panoh tilash. Va min sharri ghosiqin idza waqab botayotgan paytdagi
oyning yomonligidan panoh tilayman degan. Yana bu yerda bir nuqta borki, yomonliklar aslida oyda emas, yoki tunda ham emas, yoki zulmatda ham emas. Shuning uchun Alloh taolo amin shari g'osiqin iza vaqob deganda iza zarfiyat deyiladi, vaqti ifoda qiladi. Yomonlik oyda emas, ya'ni oyni qorong'u bo'lgan paytida insonlarda jinoyatida yomonlik bor. Shuning uchun oyatda mutlaqo oyni yomonligidan yoki tunni yomonligidan demagan. Tunni qorong'ulangan paytdagi yomonligidan, shu fursatdan, shu paytdan foydalanadigan insonlarni yomonligidan degan. Va min sharri g'osiqin idza waqab. Keyingi oyatda va min sharri naffasati fil uqad deydi. Tugunlarga dam uradigan ayollarning yomonligidan panoh tilayman. An-naffasati fil uqad. Rasululloh hadisda aytadilarki, bu haqida kim tugun bog'lab dam ursa sehr qildi. Kim sehr qilsa shirk keltiribdi. Kim agar bo'yniga yoki qo'liga biror narsa bog'lab olsa, ya'ni himoya qilsin deb, Alloh o'shanga uni suyab qo'yadi deydilar. Nima bu ishdan qat'iy nazar? Inson bir narsani bir narsaga tugib, bog'lab, shu saqrasin, asrasin deb ostimi, Alloh uni o'sha narsaga suyab qo'yadi. Holbuki bir ip yoki har qanaqangi bir tugunlardan iborat narsa insonga yaxshilik ham, yomonlik ham keltirmaydi. Alloh lekin uni o'shanga suyab qo'yadi degan. An-naffasati fil uqad degani tugunlarga dam uradigan ayollar. Nega ayollar? Holbuki bu sehrni hozirgi kunda erkaklar ham qilyapti. Tugunlarga dam urish sehrgarlik ya'ni. Chunki birinchidan qadimda bu faqat ayollarda ish edi. Erkaklar bunaqangi mayda-chuyda ishlar bilan ovora bo'lmas edi. Endi zamonamizda hozir erkaklar ham erkakligini yo'qotdiki, sehrgarlik bu dam urishlik tugunlarga erkak va ayolni ichida bir fosh bo'lgan ishga aylandi. Holbuki bu Qur'on sunnat nozil bo'lgan zamonda aksar ayollarni qiladigan ish edi xolos. Shuning uchun ham Alloh taolo buni muannas sig'asiga keltirdi, annafasat dam uradigan ayollar deb. Yana bu dam uradigan ayollarni ayollar sig'asiga keltirilganining sabablaridan biri sehrga mubtalo bo'ladiganlar odatda ayollar bo'ladi. Istaman, sovutaman deb yuradiganlar mana shular odatda ayollardan chiqadi. Shunga Alloh taolo tanbih berib qo'yganki, bu ish ayollardan sodir bo'lishligida ayollar mana shundan e'tibor olib qo'ysin degan. Dajjol chiqqanda ham nega Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dajjolga aksar ergashadiganlar ayollar bo'lishini aytganlar? Sabab mana shunaqangi uydirma narsalarga mashg'ul bo'ladiganlar odatda ayollar hisoblanadi. Irim-sirimlar, bidat xurofotlar, bular ayollar shunga mashg'ul bo'ladi. Nega? Chunki hissiyot ayollardagi hissiyot shuni taqozo qiladi. Qandaydir bir narsaga hissini sarflash kerak. Mana shunaqangi bir xurofotlarga sarflab qo'yadi. Bu sehrga, tugunlarga dam uradiganlarni yomonligidan panoh tilashga Alloh taolo buyurganining sababi insonlar gohida men taqvodorman deb g'ururga ketadi. Go'yoki Alloh meni asrab qo'yadi, menga sehr zarar qilmaydi deydi. Sehr, hattoki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham sehrlanganlar. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qildilar. Suhiron nabiy sollallohu alayhi vasallam hatta kana yuhayyal ilay annahu yaf'alu shay va la yaf'alu. Hatto Rasululloh ham sehrlandi. Yahudlar sehrlashdi. Rasululloh bir ishlarni qildim dedilar, qilmagan bo'lardilar. Sehr inson majnoq qiladi. Vasvas holatiga tushadi inson, qilgan ishini qildim deydi, qilmaganini qilmadim deydi. Qilmaganini qildim deydi. Rasululloh ham sehrlanib bir ishlarni qildim dedilar, qilmagan bo'lardilar. Shu holatga kelib qoldilar. Lekin u kishi payg'ambarligi uchun albatta bir majnundek bo'lib qolmadilar.
Çünkü peygamberlik makamına ona kanki mecnun dek derecede sihirlenmiş doğru kim idi? Fakat bu bir utkinci vasvasıydı. Hatta şundan bir yıl kıynaldılar dedi. Bir yıl sihirden kıynaldılar. Bir gün ettiler ki İnnallâhe aftani fîme stafteytuhu. Allah menge yalvargen nâsâhın icabat kıldı dediler. Şu yüzden böyle toktaylık. Peygamber aleyhisselam sihirlengenlerde bir yıl yalvargenler. Bir yıl. Aftani fîme stafteytuhu degeni. Bir yıl yalvargen nâsâhında Allah hindi icabat kıldı. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kısa duası müslü cevapladı. Nege bir yıl çözüler dua Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ham o adamlarda bir şaşkalalık duanın müslücev bulmasının sebebi aslı şunda. Allah ki bir nesan iki mertte, üç mertte sorarsa insanlar Allah bir mert demek şu kerekmez ekendip git oradı. Ya ki Allah ki nalıştı başlaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzunları nefslerde sihir kurgellerde bir yıl sonra geldi. Duanın müstecab buluştan tuzeydiğin en katta sebep hadiste etkiler ki yustecabu li ahadikum ma lem yestacil ve inne minel isticel en yekul da'utu keda ve keda felem yustecab li. Birlerin duası müstecab buladı fakat şaşıp koymasa diyen. Şaşıp koyuşluğu şu ki falan mette dua kıldım müstecab bulmadı dedi. Yani bu yukarıdaki dek istiğna Allah'tan göre ki bir hacettik. Yani hop müstecab bulmasa ne mi kalesen? Yani kimden söyledin başka? Adamlar hazır hakiki suyançığını bana bu panah tüleydiğin zatını yukat koygen için bana şuna kadar davdurup koygen. Adamlar sabah bir çıkardı. Doktorga hem bari deyip fayda vermedi. Okuttuken fayda vermedi. Allah fayda vermeyken olsa biz kanka fayda veriyoruz. Ne mi kalesen? Tabi fayda vermeken olsa işi şu onu yine dua kılıp dua kılıp fayda vermeken olsa yine nahat insan Allah'tan sonra fayda tapmadım de kin kilip başka insandan soruyor yine ne kılaydı bu insan şifa tapmaydı yani bunu hakalette Allah'tan durulup kaygı var adam kimden soruyorsan başka yani hususen bu nasıl tababat fayda vermediğin nasıl bu ise ilacı yok dua kılını uğrat yille bu ise hem dua kılını uğrat okulun nerede dam sağlığı nerede Allah şunun için panah tereş gibi yürüyen başka hiç kimden bunun şifasını tabi bulmaydı bu tügünlerge dam uğrayırken degen de Resulullah yine acretmedi tügünlerge dam uğrayırkenler iki kıl buladı demedi mesela yok ki Allah Teala acretmedi Hazreti Bazılar aldanar bu fakat yakşılık işleyirken insan eken deydi. Adamlar fakat istik koyarken, soğutmaz eken deydi. Ya ki yukarısı nerseler de tabi verirken. Bu tügünge dem vurdu mu sihirgar buladı. Nemege işleştiğinin farkı yok. Allah hınakı insanlarda yamanlıgiden panah tüleyin degenden malum ki ben yakşılık işleyim ben degen sihirgar bulmaydı. Ya ki ben fakat yakşılık dem vuramen degen sihirgar bulmaydı. Tügünge dem vurdu mu bu sihirgar buladı. Bunu yamanlıgiden panah tülenir. Şerdi nefesleti fil uqat. Şunun için bir ay, bir yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a iltica kılıp yürüdüler. Allah şu kişiye şifa verdi. İki farişte geldi aldım ya dediler. Birileri başımı aldı da birileri ayağımı aldı oturdu. Bu kişiye ne bu geldi işte? Biri etti ki sihirlengen dedi. Kim sihirlengen dese Yahudiler sihirlengen. Hatta ki Yahudi Resulullah'ın sihirlese sihir tahsil kılıyordu. Bu panah tülü ne diyen derse? Adamlar hazır gururuyor ki tıkola. Bilgeyini kılıyor dedi. Sihir kısın sihir kıyın dedi. Doğru adam yine nispeten şuna kadar değil. Lekin ona kadar diyorken adam şimdi himayetini unutmasını gerek. Allah subhanahu ta'ala'nın unutmasını gerek. Eğer sihir tahsil kıyın da hem Allah için de önce şifa verişliği için. Nemege sihir kıldı dese ettiler ki saçını talatını taraka bağlayıp hurmanı gülüge koyup şu hurmanı gülü bilen kudukka sarıp birikitti şunu diyen. Kudukunun taşı gibi birikitti. Yani bu sihirgerlerde bir adet var ki uqat, Allah Teala üçüncü ayette nefeseti fil uqat dedi. Tügüp, yani tügüşlik nemelerde de tügüşlik
ularda bir ramz bo'ladiki, shu tugun ochilmagunga qadar sehr yechilmaydi. Mana shunaqa ramz bo'ladi. Endi odamlar bunda yana bir zalolatga ketadi. Mana shu gapni eshitgandan keyin shu tugunni yechish kerak ekan deb yana sehrgarga bo'ladi. Bu Allohning yana himoyasini unutishki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo mana shu muovizatayn bilan shifo bergan. Falaq va Nos suralarini o'qib dam uraverib o'zlariga tugunlar yechilgan. Quduqning tagida yotgan tugunlar yechilgan. Rasululloh ol qo'llari bilan yechmaganlar. Inson ruhiyaga haqiqiy ishonsa bu tugunni borib sehrgarda yechib yotish shart emas. O'zi yechiladi. Endi yahudlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sehrlashga nima majbur qilgan? Yoki umuman insonlar sehrlashligiga insonni nima majbur qiladi? Yoki shu sehrni ishlatishga shaytonlarni nima majbur qiladi? Bu hasad. Shuning uchun oyatda davomida va min sharri hasidin iza hasad degan. Hasad qiluvchini hasad qilgan paytidagi yomonligidan panoh tilayman degan. Hamma yuqoridagi yomonlikning boshi, tagi, tomiri mana shu hasad. Eng tagida shuning uchun hasadni zikr qilyapti. Agar shu hasad tomir paydo bo'lsa, u sehr ham qiladi, tugunga ham dam uradi. Min sharri g'osiqin iza waqab tundagi yomonlikdan ham foydalanadi. Va min sharri ma xalaq Alloh yaratgan barcha narsalarda yomonlikdan foydalanadi. Hasad insonni qalbiga kirsagan. Agar hasad inson qalbida tomir bo'lsa, hamma yuqoridagi yomonlik ana shundan kelib chiqadi. Yahudlar nega sehrladi Rasulullohni? O'zlari aytgan, Rasululloh yahudlarni chaqirganlar. Kim qildi sehrni? Biz qildik degan. Nega deganlar? Yolg'onchi bo'lsang qutulmoqchi bo'ldik. Rostgo'y bo'lsang senga baribir bu zarar qilmasligini bildik degan. Endi qarang, bu Rasulullohga zarar qilmadi yoki zahar berganda ham xuddi shunday qilgan. Lekin baribir ular shunday iymon keltirmadi, chunki hasad bor edi. Insonni haqdan mahrum qiladigan narsa mana shu hasad bo'ladi. Hasad sabab Rasululloh sehrlandi, hasad sabab Rasululloh zaharlandi. Hatto o'layotgan chog'larida bo'g'zimda hali ham shu yahudlarning zaharini topyapman deb o'rganlar. Ba'zi ulamolar shuning uchun Rasulullohni shahid deydi, Rasulullohni yahudlar o'ldirgan deydi. Hasad hattoki uni qotillikkacha, payg'ambarlarni o'ldirgacha boryapti. Aslida koinotda birinchi sodir bo'lgan ish ham hasad edi. Nega shayton bo'ldi? Ana shu nafsati fil uqob, yuqorida aytganimdek, shaytonlarni sehrni ishlatishga nima majbur qiladi? Ya'ni ularga nima manfaat bor insonlarni sehr qilishdan? Sabab hasad. Birinchi shayton odam alayhissalomga hasad qilgan. Nega hamma odamga sajda qilish kerak? Nega menga emas? Mana shu hasad shaytonni shayton qilgan. Yer yuzida insoniyat ichida birinchi paydo bo'lgan jinoyat, qotillik ham hasad sababdan bo'lgan. Nega Qobil Hobilni o'ldirdi? Chunki uni bergan qurbonligi qabul bo'ldi, birinchisiniki qabul bo'lmadi. Hasad qildi, o'ldirdi. Nega Yusuf alayhissalom quduqqa tashlandi? Akalari u kishiga hasad qildi. Nega Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mushriklar amin deb yurardi? Ishonchli zot. Tasdiqlashardi payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham eng ishonchli zot deb Rasulullohga aytishardi. Nega Rasulullohga iymon keltirishmadi? Aqalu laula nuzila hadal Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn azim. Mushriklar aytdiki, bu Qur'on xop tushibdi ekan, yaxshi. Lekin shu Muhammadga tushmasdan, bir yetimga tushmasdan mana bizning shahrimizda ikkita buyuk odam bor edi. Ya'ni qavmning ichida bir buyuk insonlar bor edi, shularga tushsa bo'lmasmi dedi.
Mana shu narsani tushunib olishimiz kerak. Yuqorida mavzuni boshida aytdik. Bir inson bir gapni olib kelsa, haqiqatni olib kelsa, hamma qo'yib shu bilibdimi degan gap hamma o'tmishdagi insonlarni ana shu hasad haqdan mahrum qilgan. Shayton ham shunaqa dedi. Nega hammani qo'yib odamga sajda qilish kerak? Qobil ham shunaqa dedi. Nega meniki qolib seniki qabul bo'ladi? Yusuf alayhissalom akalari ham shunaqa dedi. Nega biz shuncha inson 11 ta aka-uka turib bitta sen boshqacha bo'lishing kerak? Yoki mushriklar ham mana Makka mushriklari ham shu hasad sabab shunaqa deyapti. Xo'p, ishonchli odam tasdiqlaymiz, inkor qilmaymiz. Xo'p, nega endi aynan shu insonga kelish kerak? Bu hammasi hasad yoki yahudlar. Alloh taolo ular haqida aytdiki, "Vadda katirun min ahlil kitob" Ahli kitob bo'lganlardan ko'plari istaydilarki, "Law yaruddukum an dinikum in istata'u." Ular qodir bo'lgancha sizlarni dindan qaytarishni istaydi. Nega? Hasad qilib. Hamma balani boshmanda shunda demak. Bu gapni ko'tarib kelgan insonni shu gapidan hididan bilinadiki, ichida hasad bor. Bu hasad keyin uni tugunga dam urishdan ham qaytarmaydi. Va yuqorida aytilgan tunu kundagi hamma yomonlikdan foydalanishdan qaytarmaydi. Hattoki shaxsiy insonlar ichida ham hasad ko'p insonlarni bir-birlariga sezmagan holatda tajovuz qilishiga sabab bo'lib qoladi. Gohida bir ayolga sovchi kelsa, aksar insonlar o'zi sezmagan holatida o'zi ham bilmaydi nega. Lekin kelgan sovchini yomon kelgan sovchiga o'sha ayol yomonlab yotadi. U qiz bo'lsin, ayol bo'lsin yomonlaydi. U inkor qilinmaydi. Haqiqatdan qarasangiz o'sha ayolda aytayotgan sifatlari bo'ladi. Lekin nega shuncha yaxshi sifatlar turganda o'sha insonga aynan yomon sifatlarini gapirib ko'ziga ko'rinyapti? Bu hasad sababdan. Hasad o'zi nima? Birovdagi ne'matni ketishini xohlashlik. Bu ikki xil bo'ladi hasad. Biri boshqadagi ne'mat o'shandan ketsa deydi. O'ziga desa, "Yo'q, menga kerak emas, faqat ketsin o'shandan." Bu eng yomon pastkash hasad bu. O'ziga ham xohlamaydi, birovga ham bo'lishini xohlamaydi. Eng pastkash tuban darajasi hasad deyiladi. Xo'p, senga bo'lsa rozimisan? Desa, "Yo'q, o'ziga ham rozi emas, lekin unga ham bo'lmasin" deydi. Ikkinchisi birovdan o'sha ne'mat yo'qolib menga bo'lsin deydiganlar. Buni endi tushunasiz, o'ziga bir go'yoki yaxshilikka haris bo'lgan kishi bo'lib hasad qilyaptingiz. Lekin birinchi tabaqadagi inson eng tuban odam bu. Hech kimga yaxshilik ravo ko'rmaydigan odam. Hatto ba'zilarda ishlayapmiz. Ayollar erini sudga berib yuboryapti. To'g'ri hukumatga topshirib yuboryapti. Nega? Yana agar ko'p xotin bo'lsa, menga ham bo'lmasin, o'sha kundoshiga ham bo'lmasin, topshirib yuboryapti erini. Bu mutlaqo aqlini yegan insonni bir ishiki, qanaqa qilib inson o'ziga ham boshqaga ham bo'lmasin deb bir insonni qurbon qiladi. Bu bozordagi tovar bu odam. Mana shu hasad odamni shunaqa ko'r, hech narsani haqiqatda ham bir yomonlikni yomonlik demaydigan, yaxshilikni yaxshilik demaydigan odamga aylantiradi. Mana shu hasad ayollarni bir-biriga nisbatan hattoki isitib sovutishga ham undayapti. Nafasati fil uqod bo'lishga undayapti. Iymon keltirgan ayollar bu johil ayollar demaymiz, ular nima qilsa qilyapti. Iymon keltirganman degan ayollar ham shu ishga qo'l urishiga hasad sabab bo'lyapti. Bu hasad qayerdan kelib chiqadi? Allohni yuqoridagi rububiyatini tanimaslikdan kelib chiqadi. Yani bergan odam Allohga bir yaxshilik qilganmidiki berdi unga Alloh taolo? Yo'q. Alloh taolo oyatda shuning uchun aytadi: "Am yahsuduna nasa ala ma atahumulloh min fadli." Yoki odamlar Alloh bir insonlarga o'z fazlidan bersa hasad qiladilarmi deydi.
Yani Alloh beryapti, nega unga hasad qilasan? Bu hasad asli ma'nosi shunga borib taqaladiki, Allohni yomon ko'rish degan, inson emas. Nega? Chunki insonga Alloh beradi. U kim? Bir odam oddiy. Unga ne'matni berayotgan zot Alloh. Allohni bu safih degan bir ma'noni o'ziga oladi navzubillah. Nima degan? Ya'ni Alloh taolo go'yoki hikmatsizlik qildi. Unga emas, menga berish kerak edi. Yoki ikramizga ham bermasligi kerak edi. Mana shu ma'noda ta'limning tagida. Gap bir odamni yomon ko'rgan yoki yaxshi ko'rganligida emas. Yuqoridagi mushriklar nimaga bizni shahrimizda mana ikkita bir badavlat odam bor edi, shunga vahiy tushmadi deganda, yoki yahudiylar nega biz Bani Isroil shuncha yildan beri payg'ambar bizdan chiqib kelgan, endi arablardan chiqib qoptikan degan gapni gapirganda Alloh taolo oyatda aytganki, ahum yaqsimuna rahmata robbik. Robbingizning rahmatini ular taqsimlaydi. Ya'ni kim taqsimlaydi Alloh rahmatini? Alloh taqsimlaydi. Demak, bu Allohning taqsimiga e'tiroz bildirish bo'ladi. Nafaqat Allohning taqsimiga e'tiroz bildirgan, balki hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning taqsimiga e'tiroz bildirgan odamni, yani bular xavorijlar kelib Rasulullohga, siz adolatli taqsim qilmadingiz degan paytida Rasululloh unaqa odamlarni aynama laqitumuhum faqtuluhum deganlar. Shunaqa odamlar bo'lsa, qayerda ularni topsanglar o'ldiringlar degan. Bu yomon narsa. Demak, hattoki Rasulullohga adolatsizlik qildingiz deganda, Rasululloh ham odam asli. Shunday darajada yomon jazo qo'llanayotgan bo'lsa, bir inson Allohga nega unga berasan, menga bermasdan desa, bu Allohni adolatsiz degani. Hasad ichida yana bir uchinchi turi bor hasadni, Rasulullohni yomonlamadi. La hasada illa fisnatayn dedilar. Ikki narsadagina mana hasad qiling. Aslida bu hasad deyilmaydi ham, faqat lug'aviy hasad. Bu aslida havas deyiladi. Arab tilida buni g'ibto deydi, ya'ni havas degani. Ikki narsada havas qilsangiz arziydi. Chunki odatda hasad havasdan boshlanadi. Shuning uchun hattoki havasni ham oldi olingan shariatda. Hamma narsaga havas qilavermaydi. Hamma narsaga havas qilavermaydi, odamni hasadga undaydi. Birovni yashayotgan hayotigami, turgan uyigami, mingan ulovigami, xotinigami, erigami, farzandigami havas qilish haddan oshib ketsa, mana shu narsa unga hasadga aylanadi. Hadisda shuning uchun Rasululloh aytayaptilarki, havas qilmoqchimisiz, ikki narsasiga havas qiling faqat. Boshqa narsasiga havas qilmang, toki hasadga o'tib qolasiz. La hasada illa fisnatayn degani ana shu. Ikki narsada havas qiling. Rajulun atahu Allohu ilman. Bir odamga Alloh ilm bergan. Bu shuni ta'lim olib insonlarga ta'lim beradi. Shunga hasad qiling deyapti mana. Endi bu nima degani? Hasad qilish degani yuqoridagidek undagi shu ne'mat yo'qolsin degani emas. Menda ham shunday bo'lsin degan havas bu. Ana bu havas hech zarari yo'q. Ikkinchisi rajulun atahu Allohu malan. Bir insonga Alloh mol davlat bergan. Va buni Allohning yo'liga ishlatishga uni muvaffaq qilgan. Shunchaki mol davlat berganiga havas qilmaysiz, demak insonni ham. Shu mol davlatni Alloh yo'liga ishlatayotganligiga havas qiladi. Shu ikki narsadagina mana havas eshigi ochiq deyildi. Bundan boshqa narsalarda havas qilishni ham shuning uchun o'ylab ko'rish kerak. Toki inson hasadga o'tib ketadi.